Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Olova Nai. Короче, bugun biz mana shu sizlarga aytgan edim, Lucky Blockning ikkinchi qismini chiqaraman deb. Mana chiqardim va o'tgan safardagi videom чё-то bo'lmadi. Nimaga bo'lmadi, bilmadim. Короче, bo'lmasa endi biz ketdik. Xo'sh, qani bo'lmasa biz kirib oldik, sindiraverib o'zimiz boshqatdan quchayamiz do'stlar. Maqsadimiz drakonni o'ldirish bo'lsa, unda ana. Сразу hamma narsalarimizni bo'lmasa tayinlab olamiz. Sizlar like va подписка ni unutmang. To'xtab turinglar. Топор есть. Drakonni bir pasda o'ldirib yuboraman, chunki men hech balo qilmaymasdan o'tiraveraman. Qani? Bitta хорош, хорош, хорош ana. Kibi bolamiz bir pasda quchayib ketdik. Patinkaga yetmay qoldi. Padarlar. Ay, oldik yana patinkani. Bo'lmasa kiyamiz. Nima balolardan оружие yasasammikin deb turibman. Tayoqcha yetmasa, mana o'lib ketsin. Bundan yesa va endi nima yasamoqchiman? Bu qilichni yasadik. Кирка ni yasaymiz. 3 ta olmos yetmayapti. 3 ta olmos keldimikin? Bir dona ham kelmagan. Ha, mayli bo'lmasa. Buni qo'yamiz, buni qo'ydik. Obsidian blok есть. Elitrani yo'q. Hozircha mana uni taqib olamiz. Elitra. Yes, endi bizga Netherdagi narsalar tushishi kerak. Tushdimikin? Qani, mana olib. Qani? Nether narsa tushgandek bo'ldi-da. Kerak narsalarni tashlab yuborsammikin? Ha, mayli tashlab yuboramiz bo'lmasa. Dinamitlardan qurib ketsammikin, a? O. Bo'lmasa turamiz. Orolni kengaytirsammikin? Yo'q. Keraksiz, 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 keraksiz. Mana nima? Keraksiz. Kerak emas, kerak emas, kerak emas, kerak emas. Kamon kerak edi, voy. Arbaletlarni tashlaverdim, voy. Mayli. Qo'y, mondeli chiqaveramizda. Taxta bloklarimiz turibdi-ku, yetadi-da. Bo'ldi ana. Tepaga qo'yamiz buni maytga. Хорош. Endi mollar kerak narsalarni tashlab yuboramiz. Nimaga tashlab yuboramiz desanglar, keyin nima keragi bor? O, ovqat. Ovqat хорош, yaxshi bor ovqatlarimiz. Endi bizga nima balo kerak desanglar, nima balo kerak? Taxta kerak, хорош, yaxshi. Kerak emas, kerak emas, kerak emas. Netherga ham boramiz. Endi men hozir verstak yasagan bo'lsam, yo'qotamiz mana bu narsani. Yo'qotamiz. Yo'qotamiz. O'zim tushib qoldi. Mayli, buni qo'yamiz. Buni ham qo'yamiz. Like va подписка ni unutmadinglarmi? Mabodo. Davay bo'lmasa qo'yamiz. Like va подписка ni unutmanglar. Qo'yamiz maytga. Хорош. Davay bo'lmasa bizga Netherdagi narsalar tushmayapti. Tatim. Sindiraveramiz tushmaguncha. Olovli tayoqchami? Хорош. Suv kerak bo'ladi. U arbalet yaxshi. Arbaletni o'rniga olamiz. Mana uni tasha, tasha, tasha. Хорош. Хорош bo'lmasa endi yana olovli tayoqchalar bormikin? Yo'q ekanda, mayli. Menga tezroq Nether narsalar kerak, kavlayveramiz, bizga poxuy. Короче, davay bo'lmasa do'stlar, maytga qo'yamiz, qo'yamiz, bo'ldi. Хорош, maytga endi nima balo yasaymiz? Endi qidirib, yo'q, qanaqa qilib yasardi? Yeb padalinga la'nati. Uf, olovli tayoqcham qani endi? Tashlayveramiz, tashlaymiz, tashlaymiz. Qani o'zimniki? Uy mana shu yaxshi ekan, bu keraksiz. Bedroom kerak. Tashlaymiz, tashlaymiz, tashlaymiz. Meni Nether narsa olib yaxsham tushmaguncha. Tushib qolar balkim. O'g'limni aylanib kelsammikin deyapman. Olovli tayoqcham mayda aylanyapti. Uf, olovli tayoqcham qachon tushadi do'stlar? Davay endi. Tashlaymiz mana uni, tashlaymiz. Olovli tayoqcham bo'ldi, kamon devasiga mana uni yo'qotdi. Tushdi, xarosh bo'ldi. Yo'q, o'g'londan tushib ketishimcha qoldim. Yezamiz buni. Xo'p, buni mayga qo'yamiz. Ikkita olamiz. Endi bizga tegash ikkita xolosmi? Kavlayveramiz. Kavlayveramiz bizga P. Oxir shulardan bitta yoqishga nima ketdi? Doim yoqamiz. Зажигалка tushishi kerak. O'sha зажигалка temirlarim bormikin? Hammasini boy tashlaverdimku. Mayli, kavlayveramiz, bizga baribir. Qani? Bitta ham tushgani yo'q-ey. F moment lenta deb o'zimiz vaqt o'tkazib turamiz. Xo'sh do'stlar, men va nihoyat oldim. Yeb padalinga la'nati. Olmabman-ey. Yana birozdan so'ng menga lekin manaqa narsalar berdi. Prosta maqtangani uchunlar maylida. Bo'lmasa shatta qachalik yo'l qurib qo'ysammikin deb turibman. Zajgalka berdimikin? Berib qolar. Yana bitta F moment lenta. Xo'sh do'stlar, menga bu 1 2 3 tadan berdi. O'sha la'nati narsani berdi. Bo'lmasa ketdik. Men bir narsaga hayron qoldim. Nimaga shuncha vaqtdan beri obuna bo'lmayapsizlar? Zaryad vetra ham berdi. Tezroq qurish kerak. Neo sakrashni amalga oshirsam like bosasizlarmi? Davay. Neo sakrashni amalga oshirsam like bossanglar. Mayli, kirkam bormikin? Kirkam yo'qmi hali? Ha, mayli. Davay. Neo sakrash. Endi like bosinglar ana neo sakrash. O'tgan safar ham amalga oshirganman bu sakrashni. Yana bitta oshiraman. Davay, bo'lmasa qurib keyingi videoda qanaqa narsalar chiqishini o'zingiz aytib berasiz. Kommentariy, izohlar yozib qo'ysanglar, har birini o'qib chiqaman. Qani? Uhu. Nega men shunchaki narsa o'tib qo'ya olmayman desam? Qani? Nima qarab turib? Blok qo'ylayman, jo do'stlar. Sizlarni deb chalg'ib qoldim. Ha, mayli, ketamiz. Yana bitta tushib ketdim do'stlar. Endi men aniq ham imkoniyatim yo'qoldi. Nima bo'ldi desanglar, chalg'ib qoldim-da. Bitta neo sakrash uchun narsani ishlatsam, ha. Davay, bo'lmasa tezroq. Davay, davay, tezroq. Davay, tezroq. U yoqqachalik yetarmikinman? Davay, yana bitta neo sakrash. Lekin neo sakrash qilmay qo'yaveraman. Давай, bo'lmasa. Qo'yib, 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 oxiri shu oxirgi blokimni mana shu yerga qo'ydim. Va menda yana bor ekan. Bo'lmasa qo'yamiz. Sizlar like va подписка ni nima bosh eshiklardan chiqmagan bo'lsa, bo'lmasa men ketdim. Короче, уловная сила deb qo'yadi. Ketdi. Va men olamga tushib oldim. Qanaqa qilib chiqaman endi? Mana u narsani asrab qo'yganman. Yes, ana, давай ketdik. Qaysi go'rdaman men? Ho, хорош. Kirsalarni sindirib chiqish kerak menimcha. Bittasi sindi. Ikkinchisi ham sindi. Xo'sh, хорош bo'lmasa tushib tursanglar, men drakonni 1-2 udarimda yoyib yuborardim. Bu yoqqa kel drakon. Bo'lmasa ketdik, mayoqlarga o'tib olib. Xo'p, bo'lmasa do'stlar, video ham 11 minut bo'lib qolibdi. Keyingi qismi keyingi videoda chiqadi. Sizlar like va podpiska bosganinglardan keyin. Drakonni mana shu yerdan chiyamiz, davay. Drakon o'zining mirlarini o'zi ham to'ldirib olyapti o'zining jonini. Bunday qilib turib sindirib olamiz. Qani sindimikin, ha? Sind, хорош. Yo'q, ovqat ye, ovqat ye, ovqat ye, ovqat ye. Хорош. Yeb padarimga la'nat. Yo'q. Yeb padarimga. Tezroq chiqib qolamiz bo'lmasa. Ye, men bunga qilib ham chiqib ketaveraman. Yo'q, drakon. Yes, хорош. Ye, pana bo'lmasa. Ye, saran inter bor ekan. Keyingi video keyingi qismda chiqadi do'stlar. Sizlar like va podpiskaga bosganlardan keyin bo'lmasa hammaga xayr do'stlar. Like va podpiskani bosishni unutmang. Hammaga xayr.